Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Men Tohir Abdullohman. 14 kundan beri internet tarmoqlarida shov-shuvga sabab bo'lib qidirilgan o'sha bolaman. Barchalarga kattakon rahmat, o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Men Xudoga shukr, mana uyimda ota-onam bilan, o'z oila a'zolarim bilan o'tiribman tinch-omongina. Barchalarga rahmat. So'ramadingizmi, qayerda eding bolam deb? Yo'q, so'radim. Unaqa javob bergan yo'qman. Javobim men hamma yo'g'im yaxshi deb shunaqa deb javob berdi. Hamma yo'g'im yaxshi, mana yaxshiman. Baqa javob bo'lasiz deb vahima qildilar deb shunaqa dedi. Vahimaga o'rin yo'q dedi. Shu.